115 ming dollar ekan. Shodiyona mahallasidan 12 sotixli yer sotilyapti uylari bilan. Hop, bu tomonda kirish darvozasi bor ekan mahallaga. Hop, mana uyimiz. Hop, общий hozir ko'rsatib o'taman. Bitta uy. Так. Bu uyimiz necha xonali, tog'a? To'rtta xonali, podvali bilan. Mana shunaqasiga mana ketyapti. Bu eski uylar ekan. Hop, buni olib 3 xonali, podvali bilan ekan. Mana bu tomonda mana shu uy. Bu eng zo'r, olib uy qurib sotadigan akalarga masalan bemalol kelib ko'rsalar ham bo'ladi. Mana shunaqasiga mana ketyapti. Bu tomoni Mana shu yerda канализационный, центральный канализационный труба chiqyapti. Kanalizatsiya, aha. Kanalizatsiya. Uyga qilinmagan, chunki yashamayapman bu yerda. Bo'ldi. Bu tomonda hech kim yashamas ekan. Mana shunaqasiga to'rt burchak joy ketyapti. 10, jami 12 sotixdan oshiq joyimiz. Do'stlar, kimga shunaqa yer, joylar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol layk bosib, поделиться qilib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yaxshi-yaxshi joylar chiqaramiz. Так, здесь что, котельная, да? Три, два, подожди. Kim ikkita uy olsa, mana shu yerda bekitaman. Да. Вот так закроется, дувал вот это убирается. Вот два дом туда. Два дом, да. 10 соток будет больше. Да. Здесь дом. Два комнаты, большой веранда. Два комната, большой verandasi bilan mana. Kelyapmiz yana mana shu yerdan kelib turib. Вон та сетка, да, вот это, да? Идем, идем. Вот сетка, Да. вот дерево. Вот сетка. Mana shu yerdan bu tomoni полный sotiladi, 12 sotixdan oshiq joy. Quruvchi akalarimiz, kimga uy kerak bo'lsa, yo aka-ukalar bemalol kelib, ko'rib olishlari mumkin. Gaz bor, свет bor. Shaharda yaxshi joydan sizlarga mana joy. Videoga like bosib, obuna bo'lib, do'stlarga jo'natib qo'yinglar, и подписка bo'lib qo'yinglar. Shunaqa yaxshi joylardan yerlar chiqaramiz, xudo xolasa. Bu joyimizni narxi 115 ming dollar ekan, bo'lishi. Mana shu yerga nomer qo'yib qo'yaman video tagiga. Bemalol telefon qilib gaplashishlari mumkin.